Qara, assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum Namangan ahli, O'zbekiston ahli. Gullar bayramidamiz, 61-chi xalqaro festivalida Namangandamiz Doniyor Ismoilov topildik azizlar. Assalomu alaykum o'rtoqlar, Shomil bo'ldi mana bugun ustoz konsertlardamiz. Sizlarni yana bir kun vaqtingizda bo'y ertaga 25-chi kuni shu Zahiriddin Muhammad Bobur bog'ida Navo ochiq konsert zalida konsert dastur bo'ladi. 18:00 da. Shomil bo'y o'zi chiqadi, o'rtoqlar bemalol kelib Adresiga qilib. Siz mehmon, biz esa mezbon degan ko'rsatuvlarga yaxshi bo'lib boringlar. Albatta, bosib olasizlar.